Ada chaqirdingizmi? Ey, yangi telefon olib berding, ishlatishni o'rgatmagansan-ku. G'oyib kitob ber. Saqlanib qilinganmidi? Bilmayman, yozib qo'yuvdan unda. Bu yerda faqat pomidorchi Zulfiya turibdi. Nima aytyapsan? Kirillcha yozgandir, gayib deb yoz, qani mana. Qayerda yozadi buni? Mana Tolib bir yilda qildirdim mana. Zo'r chiqdi mana. Shunaqa mana. Mana. Senga ham gaplashib beraman. Nomerini yozgin-da hozir. 90 hozir shunda topingsan tashlayman. Uloq. Ey, Mana buni Telegramdan tashlab ber Tolib akangga. Nimani? Videoni. Xo'p, xo'p. Keling, ochkigimni olib keling. Mana adajon ochkingiz. Mana. Kim menga inglizcha yozyapti, ha? Kim? Yo'q, adajon, bu programma. Qanaqa programma? Bu buzmaydimi, bu virus tushmaydimi? Yo'q, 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 hech narsa qilmaydi. Qarang, lekin virus tushsa. Buni o'chirib tashlay olasizmi? Bolam, qarama bitta mahkama qamalasan, shtraf deyapti. Qanaqadir saytga kiruvmidingiz? Hech qanaqa saytga kirmaganman. Bolang o'ynavdi boya, bolang kirgan. Yo'q, e? Abbos! Berib turingchi. Yo'q, chaqir Abbosni. Qanaqa saytga kirgan? Abbos! Ada tinchlikmi, voh-voh qilib chaqirib oldingiz? Men senga sovg'a qilganingni mana shu telefonni. Chig'olama bergin do'midim. Ya, aytmagan edingiz. Aytganman. Qo'limdan tushib ketdi. Buzilmadimi qara? Ada, siz ustachilik qilishingizni bilib turib Honor X7D telefonni olib berganmiz. Bu tashlab yuborsangiz hech narsa Gel nima tashlab yuborasan? Yo'q, vohma qilmang. Ada, buchi suvda ham ishlaydi mana. Tushundimi nima quyapsan suv? Ha, ada ishlaydi, siz xavotir olmang, maza qilib ishlating. Mana qarang mana, mana. Yey! Mana. O'g'illarim xuddi sendagi telefon olib berdi. Faqat tushunmayapman-da. Kim u? O'zi teskari ushyapsan. Menga sovg'a qilgandan ertasi kuni o'sha ishlatishni boshlab, bemalol gaplashib, alo alo bo'lgan. Har xil xabarlar kelyapti. Qamalasan, mahkama, shtraf, nimadirlar. Qanaqadir saytlarga kiruvmiding? Yo'q, nevaralar kirgandir-da. Buni bilasanmi, otib yuborsang ham ishlayveradi. Voy, ey, ne otib yuborasan buni? Hech narsa qilmaydi.